Kongo Demokratik Respublikasi va O'zbekiston o'rtasidagi jonli ma'lumot, Jahon chempionati 2026 o'yinining so'nggi hisobi va yangiliklari, The New York Times Olli Ahref. DR Kongo, O'zbekiston, Jahon chempionati, jonli hisob va o'yin statistikasi, Sports Illustrated Ahref, Target, Blank, Kongo DRVS O'zbekiston, Jahon chempionati, jonli o'yin. O'zbekistonlik Eldor Shomurodov gol urib, Kongo Demokratik Respublikasiga qarshi o'yinda oldinga chiqib oldi. 2026 FIFA Jahon chempionati Ahref, Target, Blank, O'zbekistonlik Eldor Shomurodov gol urib, Kongo Demokratik Respublikasiga qarshi o'yinda oldinga chiqib oldi. Jahon chempionati 2026. Kongodir jahon chempionatidan chiqdimi? O'zbekiston hali ham play-off bosqichiga chiqa oladimi? Yahoo Sports Ahref Target Blank Kongodir jahon chempionatidan chiqdimi? O'zbekiston. Kongodir va O'zbekiston o'rtasidagi koeffitsient, bashorat, vaqt, Jahon chempionati 2026 tanlovlari, 18, 8 o'yin bo'yicha mutaxassisning eng yaxshi garovlari, Chip Sports Ahref.